Spark avtomat коробка mashinasini olib qo'yganmiz. Шум, ovoz chiqib qo'ygan. Скор ga ur, DG. Ovozga yaxshilab e'tibor bering. Nomerni eslab qo'yinglar, bundan keyingi lavhalarda tuzatilgan, ya'ni ovozini yo'qotgan holatimizni ham qo'yib qo'yamiz. Spark mashinamizni muammosi. Kim nimani ko'rdi, nimani bildi? Kommentariyada izoh qoldiringlar. Ovoz nima uchun chiqqan, nima sababdan chiqqan? Ovoz yo'qoldi, eshitishli ham mumkin. Скор ga ur. Задний da D da ovoz kuchayib turadi. D ga ur. Ovoz yo'q. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.